Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 4. Mikrorayonda bize автодорожный yanında yolun üstünde панельный дом da 3. Etajında 3 xonalı kvartiramız евроремонт da satıladi do'stlar. Bu yerimiz прихожий si bu. Girib kelaverish. Прихожий qismi. Har bir точка lar uchun elektromontaj точка lar uchun avtomat qo'yilgan do'stlar ichanda. Addini har biri uchun qo'yib o'tilgan. Eshiklarimiz ham zamonaviy yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Devorlarimiz мощевой ajoyib обои lardan qo'yganlar do'stlar. Bu yerimizda свет i yo'qligi sababli do'stlar, свет i bor, o'tib tayyor turibdi, lampochkasi yo'qdan do'stlar. Registrlar qo'yilgan. Akvaplast стена lari qo'yib o'tilgan. Bu yerimiz bu yerga bir mebel zatib bersangizlar cho'p bo'lib turaveradi do'stlar. Bu yerimiz спальня. Shkafni купейный etib bersangizlar ajoyib bo'ladi. Endi do'stlar, ikkinchi xonamiz, bu yerimiz zalimiz. Zalimizni ham ko'rsangizlar do'stlar. 3,5 6. Devorlarimiz мощевой bo'lgan. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Registrlar ham toza qo'yilgan do'stlar. Hamma narsasi от и до генеральный ремонт dan chiqqan. Ikkinchi xonamiz ham shunday ulli zalimiz, ikkinchi zali bu. Registrlar tashlab o'tilgan. Bir o'rtaliq bo'lgani do'stlar, issiqqina bo'ladi. Yonmay tursam hozir issiqqina bo'ladi. Devorlarimiz мощевой lardan qo'yilgan, lyustralar ham toza qo'yilib, eshiklar ham toza qo'yilgan. Televizor uchun точка lar ham tashlab o'tilgan do'stlar. Eshiklarimiz ham MDF eshiklardan. Ajoyib eshiklardan qo'yilgan. Paket. Bu yerda tualeti, vannasi отдельный bo'ladi. Санузел imiz ham отдельный, tualetimiz ham отдельный. Shunday olib ketib, ajoyib etib taxlab qo'yibdilar. Bu yerda учетчик kamerachi shu yerda. До потолка kafel qilingan, filtrlar ham qo'yilgan. Ko'rib do'stlar. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Санузел imiz ham dekorativ bezatilgan, kafellari Arestolar ham qo'yilgan. Bu yerga xohlasangizlar kir mashinani bu yerda qo'yasizlar, xohlasangizlar kuxnyada. Bu yerimiz ham kuxnyamiz ham farqlar urilib, issiq sovuq suv kelib, kanalizatsiyalar o'tirilib, tayyor holatda turibdi. Cho'chiklar ham qo'yilib, дымоход uchun ham место qoldirib o'tganlar. Polimiz тёплый pol, koridor, tualet, vanna тёплый pol do'stlar. Balkonimiz ham fon berilib, televizor uchun toshlarni tashlab qo'yibdi. Registrlar ham tashlab o'tilgan ikki dona. Aynalarimiz ham boshqa akvaplastik anaqa. Mebelimiz ham shunday deb купейный bezatib qo'yibdilar, pastda qo'ymagan. Bu yerda настольный котёл lari qo'yilgan endi. Hamma narsasi tayyor holatda. To'g'ri girasizlar, yashaysizlar do'stlar. Do'stlar, pulini kelsak, buni pulini 520 million deb turibdilar. Ozgina kelishiladigan yeri bor. Kelsangizlar kelishtirib beradilar. Like bilan подписка dan chiqarmanglar do'stlar. Like подписка borsangizlar, sizlarga shunday chiroyli joylarni olishlaringizdan, sotishlaringizdan yordam etamiz. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.